Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. 500 minglik kursimdan, men brand kursidan turkcha sotib oldim. Kelinglar ular bilan tanishaylik. Kim o'zi ular? O'qish qanday ketyapti? 500 mingdan kurs sotib olib, maqsad qanaqa? Lekin men shuni aytib o'taman, har birta inson o'ziga yarasha individualni juda ham qiziq insonlar. Endi hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Hozir esa ular bilan birma-bir tanishib olamiz. Assalomu alaykum. O'z tanishtiring. Kimsiz? Qayerdansiz? Assalomu alaykum. Men ismim Temur, 27 yoshdaman. Xorazm viloyatidan bo'laman, Xazaras rayonidan. Uylanganman, 2 qizim bor. Assalomu alaykum hammaga. Men Dila Yunusovaman. Yoshim 35 da. Tez kunlarda 35 yoshga to'lamoq xohlasa. Toshkentdanman. 4 ta farzandim bor. Ekonomist, s высшим образованием, universiteti bitirganman. Hozirgi kunda magistraturada obucheniyani olib boraman. Assalomu alaykum. Men ismim Sayfulloh. Men Qirg'iziston O'zgen shahridanman. Hozirda Sankt-Peterburgda shu yerda ishlab, shu yerda yashayman. Oilaliman, 2 ta farzandim bor. Men ismim Arslonbek, 28 yoshdaman. Hozirda 3 ta diplom oldim. 2 ta magistrskiy, 1 ta bakalavr. Topov universitetda budjet asosida o'qiganman. Hozirda jinat, 2 ta bolam bor va Moskvada yashab kelyapman hozirda. Hozirgi kunda Rossiyada nima ish bilan shug'ullanasiz? Hozirgi kunda Rossiyada Yandex Taxi Park'im bor. Yandex Taxi Park bilan 4 yildan beri shug'ullanaman. Undan oldin taksichilik qilganman, shuning uchun bu sferada 8 yillik optim bor. Liboy muammosi bo'lsa, shu o'zlarimiz musofirda yurgan taksi akalarimiz liboy muammosi bo'lsa, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. Rossiyada hozirda choyxona ishlataman. Shavermaxona bor, tandir somsa, non va dam oladigan oromgoh. И еще бренд одежды. Hozirgi kunda настоящий момент мен прообразование компаниясына директорман. Прообразование компаниясы оқышқа кіріште ярдам береді. Оқышқа кіріштен ташқары төрт жыл сопровождениеде ярдам береді. Бұл ішке қанақ келгенімді сабабы университетке оқышқа тапсырғанмын. Ондан кейін 2 жыл өткеннен кейін мен университетте как волонтер болып должностьім помощник проректора по международной деятельности болған. Ondan keyin o'zi uvolitsa qilganmanda firma ochib, уже hozirgi momentda biz полностью bollarga o'qishga kirishda bo'lgan muammolar hammasida o'zimiz yordam berib kelamiz. Azon, Valbris, Yandex Marketda onlayn biznes olib boraman. Undan tashqari mana shu o'zimni 3 yil davomida yig'gan o'qitim bilan, tajribam bilan, bilimlarim bilan bo'lishadigan o'zimni biznes shkolam bor, именно marketplace bo'yicha obuchats qiladigan shkolam bor. 500 minglik kursni sotib olishingizga nima turtki bo'ldi? Lichni brend hozirgi kunda eng kerak narsa lichni brend. Lichni brendingiz bor, любой sferada biznes ochishingiz mumkin. Ну, lichni brend kerak narsa deb hisoblayman. Maqsadim shuki, shu o'zimni lichni brendimni rivojlantirib, o'zimni ommaga donitib, qo'limdan nov ishlar kelishini ko'rsatib, sferada ketish, xudo xolasa. Sabab birinchidan biz intervyuimizdan keyingi bo'lgan rezultat, ikkinchidan o'zim shu hozirgi momentda media sferasi kuchayganligidan o'zimni lichni brendimni ko'tarib va bizneslarimni rivojlantirish. Hozir menda именно такие kompaniyamni razvitiyasiga kerak bo'lgan uchun men brendman kursini oldim. Bunga sabab menda sarafanli radio yaxshi, lekin уже klientlarimizdan ham ko'plari kelib, iltimos shu Instagram, YouTube, Telegram nima bo'lsa o'shani yoritsangiz, biz sizni topib olishimiz osonroq bo'lardi, chunki ishonchli odamlarga kelishimiz qiyin bo'lyapti deb ko'p odamlar, даже klientlarimiz o'zi znak bergan uchun и плюс к этому sizga men podpisman, anchadan beri tanishman siz bilan. Bu men uchun yana bir bog'ona bo'ladi-da, o'zim uchun vlajit qildim. Endi men doim o'zim ustimda ishlayman, kurslar olaman, bilimimga vlajit qilaman-da. И bu meni o'zimni yana razvitiyam uchun, именно yana bir ko'tarilishim uchun, o'zimga yanada ko'proq uverenность berish uchun vlajeniya deb hisoblayman. Men brend kursidan siz nimalar kutyapsiz? Kursdan birinchi o'chirda shu o'zim shu narsada media sferasida qanaqa olib boraman. Dalishi shu rezultat rivojlantirish va biznes ishlarimni keyingida men hozirgi ochilayotgan zona o'ndiha shu narsalarimga qanaqadir yordam bo'lishini kutib turibman. Uveraman, shu bo'ladi. Siz olib chiqqan odamlarni ko'rganman, i shuni siz bilan ishlagan odamlarni urganini o'zim bilaman. Shuning uchun kursdan maqsadlar katta, bari planlar ko'p qo'yibmiz. Xudo xolasa hammasini sizning yordamingizda erishamiz. Kursdan kutayotganim
Ман хозир йиғиётган опытты, например, нима учун опытный адам ёнига боришади-да? Ўша сиз йиллар давомида йиғган опытингизни бўлишишингизни хоҳлайман. Сиздан билим олмоқчиман. Кутаётган натижам камерада спокойно гапириш, биринчидан. Икинчидан, то есть, в принципе, соцсетида ўзимизда қанақа юриш, юритиш, соцсетида қанақа ўзимизда тутиш. Уша томонлама ўрганиш ва, конечно, мединканы кўтариш. Кучайтириш. Кучайтириш, да. Нимага шу пайтгача ўзингизни шахсий брендингизни ривожландирмагансиз? Тўғриси, бу нарса ҳақида ўйлаб кўрмаганман-да, ҳам қўрқардим. И бошқа командада ишлаб кўрдим. Реально команда ўсиши бошлади, бошқа команда ўсиши бошлади и кўрёман, инсонлар уже ман бошқа командада бўлганим билан мани сўраб келиши бошлашди. Ман просто оддий ўтта ҳамкор эдим-да. Все равно потребность больше вошла генеки уже сеза сизда, инсон тушунади-ю, сезади-да. Уверенс келгандан кейин уже риск кылышыз керек, битта команданы йыгып, реально өзиңизди көтөрүшүңүз керек яна. И уже уверенс болгандан кейин, команданы йыггандан кейин уже өзүм личный брендим үстүндө ишлеши башладым. Шунга карар кылдым. Шахсий брендим şu paytka rivojlantirish аракет эткенмин, видеолор койганмын. Просто şu paytki ишим жакшы болуп келип, комфортный зонага түшүп койганмын, өсүш болмаган. Ну, пул келяпты. Nima qilaman buni deb o'ylaganman shu paytlarda. Lekin hozir bilyapmanki, shaxsiy brend bilan bundan ham yaxshi natijalarga erishsak bo'ladi. Shaxsiy brend rivojlantirmadim emas, shaxsiy brend rivojlantirib ko'p marta tashab qo'ydim. Ko'rinishi oson. To есть video olding, snimat qilding, bu ishda ichida yurgan odam bilan ustozligida qilmasa, то есть тупик быстро наступает. Tez kelib qoladi, тупикка taqalib qolish juda tez. Shunaqa topiklar bizga ko'p bo'lib, shu ochilgan, yopilgan, ochilgan, yopilgan, то есть tashab qo'yilgan Instagram, именно так Instagram, YouTube. O'shaning uchun, ну как бы hech qanaqa rivojlanish, развитие bo'lmagandan keyin, bu narsa ochilgan-u, to'xtab qolavergan. O'ylaymanki, mana hozir endi sizning boshchiligingizda faqat gaz, gaz. Qo'rquv bo'lganda, там, Venemaniyadan qo'rqqanmi, odamlarning Venemaniyasidan, boshqadan gapirishdan, kimdir nimadir deb gapiradi. Shunaqa narsalardan qo'rquv bo'lgan, lekin hozirgi momentda shu siz aytayotgan gapingizdek, odam odamga boradi. Xuddi shu holatda уже shu narsaga amin bo'lib, qo'rquv yo'qoldi. И решил, всё, курс. Bo'ldi, endi bu yoqqa qo'rquv yo'q. Gaz o'yindi. Kursda dalsha yana shu narsalarni ham o'rganamiz-da, qo'rquv yo'qotib ketdi, gaz o'yindi. Bir yildan keyin o'zingizni qayerda ko'ryapsiz? Bir yildan keyin, xudo xohlasa, shaxsiy brend orqasidan biznesimni 10 karra oshirib, не только bir yil, undan oldin ham bo'lishi mumkin. Xudo xohlasa, Tashkent City'dan bitta joy olib, shu yanada rivojlanib, biznesni 10 karraga ko'paytirib, hamma shu qilib qo'ygan niyatlarimga xudo xohlasa erishish, самый главный ota-onamizni dunyoni kezdirib, dunyoni ko'rsatish. Как я айтадиган bo'lsam, o'zim rostman, o'zim planim bo'yicha-da. Bir yildan keyin hamma narsa avtomatizatsiya qilib bu yerda choyxonalar 1 2 3 xil shu choyxonalar nomlarini ochib, zona oddiq deb sistemizatsiya qilib polnostyu i уже переехать в другую страну и shu narsani sistema orqali ishlatadik boshqaruvda bo'lib boshqa joylarda yanada o'zimni rivojlantirishni ko'rib turibman. Mash kursdan keyingi holat. Bir yildan keyin men первую очередь ish tomonlama aytaman. Bir yildan keyin preobrazovaniya kompaniyasi уже не только Rossiya bo'ylab, но butun dunyo bo'ylab bizni hamyurtlarimizni, не только hamyurtlarimiz, то есть kim bizga obrashatsiya qilib kelayotgan bo'lsa, bu boringki Rossiyan bo'lsin, Tojikistonlik bo'lsin, O'zbekistonlik, то есть butun dunyodan keladimi, farqi yo'q. Ularni xohlagan davlatiga, o'zlari yoshligidan orzu qilgan Malayziya, Germaniya deydimi, Amerika deydimi, butun dunyoni вот o'zlari определённый davlat tanlab kelsa, o'sha davlatlarga ularga o'qishga olib kirishda yordam berib, dunyo kezayotgan preobrazovaniya jamoasi bo'lish. Marketplace bo'yicha Rossiyadagi eng zo'r rezultatga ishlaydigan biznes shkolani основатели, undan tashqari Marketplace bo'yicha ofitsialni Rossiyadagi ambassador bo'lish xolayman. Мотивация, энергия nima beradiki, shu ertalab turib siz ishga borishingizga? Bu mana kompaniyam. Preobrazovaniya kompaniyasini dunyo darajasida katta yetakchi qilib, nomer 1 qilish. Hozir kompaniyani с нуля qildim. И hozirda уже потихоньку Санкт-Петербургда уже bir qancha filial ochishga tayyormiz. Вот
компания өсеткені, мана һәр көне ертелеп сот алдыдан турышка мотивирует. Хәзер үзе җүдәм яхшы погонадамыз да, уже обучать кылам окучыларны, окучыларны һәр көн рәхмәтле эштәмен, иң күп мотивация бирә дигән мана шу үземә фарзандларым ютуклары, аилам, үземез ирешеп аткан ютукларыбыз, окучыларым һәр сафар SMS язып, телефон кылып рәхмәт итеп, хаятлары канчалык үзгәргәнен әйтеп бирсә, у сизни янада яхшироқ ишлашингизга ундуради. Ну, стимул бўлади сизга янада яхшироқ ишлашга. Раз инсонларга фойдаси келатим, сиз қўятган иш, значит, сиз тўғри йўлдасиз. И дальше надо двигаться. И шундай план қиласиз, чтобы янада яхшироқ бўлсин. Янада кўпроқ фойда истейсин одамларга-да, чтобы кўпроқ-кўпроқ сизнинг номингизга шунақа благодарность, раҳматлар келаверсин. Биринчидан ответственность. Hozirda shu bizneslar, choyxona, boshqa qo'limda 20-25 ta odam ishlaydi. Ertalab turgandan keyin uje hamma narsa o'zim bo'ynimdagi shu narsa motivatsiya berib turgizadi. Keyin oldinga qo'yilgan planlar, maqsadlar, hozir boshida mana shu kurs turibdi, mana keyin zona o'tib tugatib, sistemizatsiya qilib, boshqa yerga ketishlik, boshqa shaharga bor, brand adejda, shu narsalar planda, polni maqsad qo'yilgan oldinga цел. Шуларга қадам босган ҳолда реализовать қилиш керак. Да, шуларни реализовать қилиш керак. Энди шахсий брендни раскачать қилиб олгандан кейин бу нарсалар намного осонроқ бўлади деб ўйлайман. Мана дўстлар, ҳар бир иштирокчи билан ҳам танишиб олдик. Энди фараз қилинглар, 500 000 рубльдан ўзини личный брендини қуриш учун пул ажратишди. Бу уларга нима беради? Бизнесида қанақа ўсиш бўлади? Bu hammasini ko'rsatish va hamma mana shu bo'layotgan protsessni sizlar bilan ulashish. Sizlar kimga balet qilasizlar? 4 ta insondan kimda birinchi o'xshaydi личный брендini qurish va kim o'zini biznesida XXX qiladi? Nima deysizlar? Fikrlaringizni kommentariyada yozinglar. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling, omad sizlarni qachon tark etmasin.